Maxrajlarini o'tgan edik. Bugungi darsimiz shin harfidan davom etamiz. Shin. Shning maxraji tilimizning o'rtasi va yuqori ro'parasidagi tanglay orasidan sirg'alish bilan chiqadi. Bizning tildagi shdan sal boshqacharoq. O'zbek tilimizda sh tilimizning uchiga yaqinroq joydan sh bo'lib chiqadi. Sh. Bu ash sal orqaroqda, ya'ni tilimizning o'rtasidan talaffuz qilinadi. Sh, shi, shu, rosh, rosh. Bu yerda shni raxova sifatiga ega sifatlar bobida o'tgan edik, sirg'aluvchi. Shuning uchun bir muddat sirg'alib turishligi kerak maxrajida va ayni paytda rosh deb to'xtab qolsak xato hisoblanadi. Rosh, rosh bemalol talaffuz qilishlik kerak bo'ladi va roshi deb qalqala qilib qo'yishlik ham to'g'ri kelmaydi. Bush, bush. Yana shunga e'tibor berish lozim, maxraji tilning o'rtasidan ekan deb yo'g'on qilib qo'yish holati ham uchrab turadi. Shundan ham ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Bush, sh, sh, shi deb talaffuz qilinmaydi. Oddiy ingichka, ya'ni istifola sifati ham bor, buni ingichka holatda talaffuz qilinadi, faqat o'sha tilimizning o'rtasidan chiqadi. Bush va tafashshi degan sifati bor, yaxshilab fishillasa shuncha go'zal chiqadi. Va shanshin shina minash shaytoni deb marhamat qilganlar qiroat ulamolari. Ya'ni a'uzu billahi minash shaytonir rojim degan ash-shaytondagi shini yaxshilab fishillatsang go'zal chiqadi degan ma'noda va shanshin shina minash shaytoni deb marhamat qilishgan. Shar, bu yerda demak r tafhim, ya'ni yo'g'on o'qiladi, oldi fatha bo'lganligi uchun shunga e'tibor qaratishimiz kerak. Lekin uni yo'g'on qilaman deb shor deyilmaydi va ayni paytda shani ingichka qilishim kerak deb shar deb ham r ham ingichka bo'lib qolmaydi. Shar, sharo bo'lib qalqala ham qilib qo'ymaslik lozim. Sharo yo'q, shar, shaqo. Qofni o'tgan darsda o'tuvdik, yo'g'on talaffuz qilinadi qalqala bilan. Shaqo, sham, mimning bayniya va g'unna sifatini bildirish lozim. Sham bo'lmaydi, shami bo'lib qalqala ham bo'lmaydi. Sham, shak, kaning shadda va hams degan sifatini bildirish lozim. Shak ham qattiq uriladi, ham havo chiqadi. Bishru, bishru, roni yo'g'on qilamiz, shni sirg'altirishimiz kerak. Bishru deb talaffuz qilinmaydi. Bishru yoki bisharu ham deyilmaydi. Bishru, shirbu. Bu yerda r ingichka qilamiz, oldi kasra bo'lganligi uchun. Shirbu deb qalqala ham qilinmaydi yoki shir bu ham bo'lmaydi. Shir, rni bayniya hamda jarang sifatini bildirib o'tish lozim. Shirbu, shahru. Bu yerda h ga e'tibor qaratamiz ko'proq, chunki h da sirg'aluvchi sifat bor. Shah, bir muddat sirg'alish kerak. Shahru, shahru ham bo'lmaydi, shahru ham bo'lmaydi. Shahru, nashru. Shinni sirg'altiramiz. Nashru, shukru. K ga, ro ga e'tibor beramiz. K ni shaddasi, ro ni yo'g'onligi. Shukru, shurbu. Bu yerda ham r yo'g'on. Shurbu. R ni yo'g'onligidan keyin b ham yo'g'on bo'lib qolmaslik lozim, shunga e'tibor qaratamiz. Shurbu bo'lmaydi, shurbu ingichka talaffuz qilinadi. Mashrobi, shinni sirg'altiramiz. Mashrobi, b ni qalqala qilamiz. Mashribi, bu yerda ham xuddi shunday. Mashriqo, shinni sirg'altiramiz, qofning qalqalasiga e'tibor qaratamiz. Mashriqo, mushtahir, ni sirg'altiramiz, tafashshisiga e'tibor qaratamiz va r ni ingichka qilamiz. Mushtahir ham bo'lmaydi, harakatlarga ham e'tibor berishligimiz lozim. Mushtahir, mushtarak, mushtarak. Ishtahara, ishtahara. Shinni sirg'altiramiz va harakatlarga e'tibor qaratamiz. Ro fathali bo'lganligi uchun yo'g'on. Yashtahiru, yashtahiru. Ibran shaqa, ibran shaqa. Bu demak, nazariy jihatdan o'zlashtirgan o'quvchilar uchun nunni shega yo'liqqanda ixfo qoidasi bor deb aytib o'tgan edik. Shinning chiqadigan joyiga nni yashirishimiz kerak bo'ladi. Ibron bo'lib ngga ketib qolish kerak emas, shni mahrajida turish kerak. Lekin buni nazariy jihatdan o'zlashtirmaganlar bu yerda bu Qur'on bo'lmaganligi uchun ibron shaqo deb nunni bildirib o'tsalar ham bo'laveradi. Ayni paytda bani qalqalasiga ham, roni yo'g'onligiga ham e'tibor qaratamiz. Ibron shaqo, yabron shiqu, yabron shiqu yoki ixfo qilib o'qiydigan bo'lsak, yabron shiqu, yabron shiqu. Mana shunday talaffuz qilinadi. Sha, shi, shu, rosh, bush, shar, shaq, sham, shak, bishru, shirbu, shahru, nashru, shukru, shurbu, mashrab, mashrib, mashriq, mushtahir, mushtarak, ishtahara, yashtahiru, ibran shaqa, yabran shiqu.